Assalomu alaykum, qizlarjonlar, tuzukmisizlar? Oldingi reysimizdan shunaqa kichkina kargoyimiz qolib ketgan edi. Hozir shuni sizlar bilan birgalikda распаковка qilamiz, qizlarjonlar. Xo'p, birinchisi mana shunaqa Lancome judayam sifatli bo'lgan косметичка si. O'zinglar ko'rib baho bersanglar bo'ladi. Ichlari ham, замок lari ham judayam аккуратный, sifatli qilib ishlangan. Sumkalarda ham bemalol ixchamgina qilib olib yursanglar bo'ladi, qizlar. Kargosi bilan 70 minggina bo'ldi. Xo'p, keyingisi hozirgi yoshlarni orasida trend bo'lgan, sifatli bo'lgan, yumshoqqina обтяжка turadigan futbolkamiz, rangi ham shunaqa zo'r. O'zim ushlab ko'rib, to'g'risi, maza qilib materialiga. Judayam sifatli keldi. Bunaqa sifatli keladi deb o'ylamovdim, to'g'risi. Xo'p, keyingisi shunaqa ajoyib, ranglari ham необычный bo'lgan ko'rpa. Bu детский ko'rpa, qizlarjonlar. O'zimni farzandim uchun заказ qilgandim. Adashmabman заказ qilib. Sifati ham ruscha.